Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 30 yanvar kuni yoshlar, sport, sog'liqni saqlash, elektr energiyasi sohalaridagi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Prezident huzurida bugunning muhim masalalari yoshlar, sport, sog'liqni saqlash, elektr energiyasi sohalaridagi loyihalar taqdimoti, inson qadrini ulug'lash borasidagi mamlakatda ko'rilayotgan choralar, keng miqyosdagi harakatlar jarayonida bundagi har bir yo'nalish ahamiyatli. Dastlab hududlarda sportni ommalashtirish, eng quyi bo'g'in mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish borasidagi yangi loyihalar bo'yicha ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari bu borada 28 yanvar kuni maktab ta'limini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida qator ko'rsatmalar, topshiriqlar bergan. Taqdimot shu vazifalar ijrosi yo'lida. Davlat rahbariga axborot berildi. Joylardagi mahalla va maktablardagi sharoitlar o'rganildi va endigi rejalar shu asosda tashkillashtiriladi. Ya'ni bugungi kelib yurtimizdagi 9309 ta mahalladan 763 tasida sport obyekti, 6000 dan ortig'ida kutubxona mavjud emas. Shuningdek, 10130 ta maktabdan 2000 dan ziyodida sport bilan shug'ullanish, 22 tasida kitob mutolaasi uchun sharoit yo'q. Bunga yechim tariqasi taklif etilgan 3 xil tipdagi sport maskani va kutubxonalar barpo etish loyihasi prezident tomonidan ma'qullanmadi. Qulaylik oddiylikda xalqqa eng avvalo kun davomida takror ro'para keladigan oddiy ehtiyojlari uchun sharoit yaratish kerak dedi prezident. Shu mahallani ega bo'lib markazini topishlari kerak. Futbol, voleybol, basketbol, nastolni tennis. 4 tennisda 20 30 ta odam bemalol jonini qilib soat 2 gacha o'tirsa ham ota-onasi o'sha yerda yig'ilayotgan joy bo'lish kerak. İkincidan shunday oldida bitta tadbirkorga pul qilish uchun joy beramiz. Eng katta narsa har bir mahallada hammom qilmoqchiman. Hammom yo'q. Ana shu hammomni atrofida uni savdo do'koni bo'lishi mumkin. Lag'monxona qilsin, samsoxona kichkinagina qilsin mahallaga bor. Shu sportda o'ynagan ballar ota-onasi qo'liga 2 so'm, 5 so'm bersin, bitta samsa yeb olasan. Pirojki yeb olasan. Ballar o'sha sportdan keyin biroz cho'milib olsa ham g'avridan tushadi deydi-ku o'zbekonada. Mahalla deganimizda ish bilan, madaniyatimiz bilan, sog'lig'imiz bilan birga haftada 2 kun ayollar, 2 kun erkaklar, 2 kun yoshlar hammomini qilib qo'ysak, o'shani qilsa bo'ladimi? Bitta xona kutubxona, ikkinchi xona Wi-Fi'ni olib kirib qo'yamiz-da, shu elektron bo'ladi. Butun qishloqni, mahallani yetakchisi joyi o'sha yerda bo'ladi. Futbol o'ynatadi, hammomga tushiradi, osh yeydi, gapiradi. Hayot qaynash kerak, hayot. Agar o'sha yerda qilsak, yoshlar ertalabda ham yig'iladi kutubxonada, kechqurun ham yig'iladi. O'zi mani maqsadim sportni ommalashtirish. Agar 9309 ta mahallada bolalar sportga qatnab boshlasa, bolalar mana shu ommalashtirishni 35% ni hal qilamiz, 33 bo'lmaydi. 63 bo'ladi. Qayerda biz pokritiy qila olamiz? Qayerda shu voleybol bilan basketbolga shit qo'ya olamiz? Standart setkacha 1.5 metrli qo'yamizda jaydari o'yinlar. Tennisni stol. Tennisni stolni ham O'zbekistonda zakaz qilsa bo'ladimi? Davlat zakaz qilsa 2 yilga 35% arzon qilib beradi. Taxtasini arzon qilib bersa undan ham arzon bo'ladi. Bu ijtimoiy yo'nalish. Agar shular bo'lsa, ular jamiyatimizda mahalla haqiqiy zamin bo'lib qoladi. Endi har bir mahallaning insonlar uchun ham ijtimoiy, ham madaniy, ham iqtisodiy xizmat qiluvchi ana shunday markazlari bo'ladi. Unda ko'rsatiluvchi xizmatlar turi, yo'nalishlari esa hududlar sharoitining nobatga olgan holda ishlab chiqiladi. Mutasaddilarga loyihani takomillashtirish, mahalla markazlarini davlat xususiy sheriklik asosida tashkil etish vazifasi qo'yildi. Bu borada tadbirkorga imtiyozlar beriladi va evaziga ijtimoiy mas'uliyat yuklanadi. Ko'rib turganingizdek, ham mahalla obod bo'ladi, ham tadbirkorga daromad keladi. Ammo yoshlar uchun alohida imtiyozlar kiritiladi, ya'ni kunning ma'lum soatlari mahalla yoshlari uchun tekinga ajratiladi. Real vaziyat koordinatsiyasini olib borish vazifasi bilan esa yaqindan mahallalarda ish boshlagan yoshlar yetakchilari shug'ullanadi. Davlatimiz rahbariga bugungi bo'lib o'tgan taqdimotda mahallalar kesimida qanday qilib yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish yuzasidan taqdimot qilindi. Davlatimiz rahbari taqdimotlarini ko'rib, qaysi nuqtalarga e'tibor qaratishimiz, ayniqsa xalq bilan muloqot, inson qadri uchun yaratilayotgan sharoitlarni mahalla kesimida, ayniqsa mana shu yoshlarni bo'sh vaqtini, ularni sport bilan shug'ullanishi, madaniyat bilan shug'ullanishi, kitobxonlikka qiziqtirish, axborot texnologiyalari, mushoira kechalari, umuman mana shu mahallani markazida inson qadri tamoyildan kelib chiqib, mana shu
mahalle aholisi uchun iqtisodiy, ilmiy, ijtimoiy bir markaz yaratilish haqida o'zlari alohida topshiriqlar berdi. Bu markaz birinchi o'rinda o'sha mahallalar kesimida fuqarolarga xizmat qilishi, u yerda iqtisod rivojlanishi, u yerda hayot qaynashi, eng muhimi o'sha joyda yoshlarning dunyoqarashi, umuman hayotga bo'lgan qiziqishi, umuman hayotga bo'lgan munosabatini o'zgartirish maskani bo'lishini aytib o'tdilar. Qo'shimchasiga yangi tashkil qilingan prezident vakillari mahalladagi yoshlar yetakchilarini mana shu markazlarda o'sha joyda yoshlarni mahalladagi butun jamoa qilib to'plab ular bilan ijtimoiy masalalarda, umuman iqtisodiy masalalarda yangi g'oyalar ustida ishlash, bilim olishga intilish, o'sha mahallani rivojlantirishga intilishga qaratilgan tizim yaratishni topshirig'ini berdilar. Davlat rahbarimiz har bir mahallani ichiga kirib, qishloq mahallalarga ayniqsa e'tibor berib, chekka mahallalarga e'tibor berib, ularga nima ehtiyoj muhimroq? Yoshlar ana shu chekka hududlarda nima xohlayapti? Ularni ehtiyojidan kelib chiqib, biz qanday sharoit yaratamiz? Ya'ni biz mana shu shahardagi imkoniyatlarni qishloqdagi imkoniyatlar bilan solishtirmasdan, o'sha joyga borib, qishloqning o'zining imkoniyatlarini birinchi avval o'rganib, o'sha joyda bir oy ichida mukammal mana shu markazlarni tashkil qilish bo'yicha topshiriq berdilar. Bundan tashqari, davlatimiz rahbari ijtimoiy himoya qatlamiga muhtoj bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash topshirig'ini berdilar. Bu qanday amalga oshiriladi? Ko'plab mana mahalla, qishloqlarda, chekka joylarda pandemiyadan keyin albatta iqtisodiy oilalarda muammolar bo'ldi. Davlatimiz rahbari shuni hisobga olib aytayaptilarki, agar ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandi bo'lsa, davlat tomonidan 30%gacha ham o'sha ana shu yoshni subsidiya puli orqali to'lab berish tizimi yo'lga qo'yilishi. Qo'shimchasiga bu tizim orqali chekka hududlarda ham tadbirkorlarga o'sha joyda qurilish ishlarini davlat xususiy sherikchilik asosida sheriklik qilib qurishni, buni jozibadorligini oshirish topshirig'ini beryapti. Bir vaqtning o'zida ham iqtisodiy qo'llab-quvvatlash tadbirkorni, ham bir vaqtning o'zida ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarni sport bilan shug'ullanishiga davlat ko'magini his qilish uchun tizim yaratilishini aytib o'tdilar. Yana bir loyiha maktablar qamrovini oshirishga doir. Davlatimiz rahbari bu borada ham joriy yilning 28 yanvar kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida alohida topshiriqlar bergan. Unga ko'ra, kelgusi 5 yilda yurtimizda 1 million 200 ming o'quvchi o'rni tashkil etish zarur. 330, 660, 990, 1320 va 1650 o'rinli yangi maktab loyihalari prezidentga taqdim qilindi. Loyihada detallar ham inobatga olingan. Qo'shimcha bino, ko'p funksiyali zal va hojatxonalar qurish, zamonaviy laboratoriya, interaktiv doska, qulay o'rindiqlar bilan jihozlash kabi barcha jihatlarga e'tibor qaratilgan. Davlatimiz rahbari mutaxassislar bilan har bir maktabning asosi va devori holatini o'rganib chiqish zarurligini ta'kidladi. Buni nima uchun aytayapman? Iloji boricha hozirgi maktablarning o'zini kengaytirish kerak, chunki bolalar ham, o'qituvchilar ham o'sha joyga o'rgangan. Mahallaning o'rtasida boshqa bo'sh yer yo'q. Chekka joydan qursak, borib kelishga transport kerak. Bolalar qatnashga qiynaladi. Shuning uchun ham maktablarning o'ziga qo'shimcha qavat yoki yonidan bino qurish maqsadga muvofiq bo'ladi, dedi prezident. Holatiga qarab har bir maktabga alohida yondashish, aholi demografiyasini inobatga olib, qayerda necha qavatli bino qurishni hisob-kitob qilish bo'yicha topshiriq berildi. Bundan tashqari, mahalla markazlarida mahalla aholisiga, ham yoshlarga, ham boshqa mahallan boshqa qatlam aholisiga qulay shart-sharoit yaratish, ularni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish bo'yicha madaniyat, ma'rifat va sport bilan bog'liq obyektlar, ya'ni kutubxonalar, sport maydonchalari, masalan, maishiy xizmat obyektlari, bundan tashqari hammomlar qurish bo'yicha va bu bilan mahallani madaniy, ma'rifiy, ijtimoiy muhitini yanada yaxshilash bo'yicha topshiriqlar berdilar. Prezidentimizga 4 xil loyiha taqdimoti bo'ldi. Buni birinchisi o'sha mahalla markazlarida ochiq sport maydonchalari, ikkinchisi bu mahalla markazlarida yopiq sport komplekslari va bu universal komplekslar bo'lib, bular ayni vaqtda o'zida ham sport bilan shug'ullanishga, ham har xil to'garaklarga qatnashishga yoshlarga imkoniyat yaratib beradi. Prezidentimiz taraflaridan bizga o'sha loyiha jarayonida loyihalarni oddiy bo'lishi, ajratilgan mablag'larni samaradorli ishlatilishi va binolarni energiya tejamkorligini oshirish bo'yicha va ularni har tomonlama xavfsizligini ta'minlash bo'yicha alohida topshiriqlar berdilar.
Shavkat Mirziyoyev o'tgan yil onkologiya tibbiyot markazi loyihasi bilan bir necha bor tanishib, qator topshiriqlar bergan edi. Bugun shu bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Markaz binosi 10 qavatli, 650 o'rinli bo'ladi. 16 ta jarrohlik xonasi, 45 bemorga mo'ljallangan reanimatsiya xonasi, davolash va tashxis bo'limlarini o'z ichiga oladi. Shuningdek, kuniga 100 kishiga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega statsionar faoliyat yuritadi. Bugungi kunda binoning poydevorini tayyorlash ishlari boshlangan. Davlatimiz rahbari markazni zamonaviy uskunalar bilan jihozlash, bunda xorijiy investitsiyalardan samarali foydalanish, kadrlar malakasini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezidentga taqdim etilgan yana bir loyiha respublika energetika sohasi istiqbollarini belgilash yuzasidan. Ma'lumki, shu yil 25 yanvar kuni mintaqamiz elektr ta'minotida kuzatilgan texnik uzilish barcha elektr stantsiyalarga ta'sir qilib, tahlikali vaziyat yuzaga keldi. Bunga bir qancha sabablar bor, jumladan yagona energetika tizimi 220-500 kilovoltli magistral elektr tarmoqlar orqali to'liq xalqlashtirilmagan. Shimoliy, g'arbiy va janubiy g'arbiy energiya uzilining asosiy qismida 500 kilovoltli tarmoqlar yo'q. Ba'zi magistral tarmoqlar davlatlar hududi orqali o'tgan. Loyihaga ko'ra, mamlakatimizda endilikda 500-750 kilovoltli tarmoqlarni qurish orqali yagona xalqa tizimini hosil qilish rejalashtirilmoqda. Xususan 2026 yilga borib jami generatsiya quvvatlarini 27400 megavattga, yillik ishlab chiqarish hajmini 110 milliard kilovatt soatga yetkazish mo'ljallangan. Shunda yurtimizning barcha hududlari 500-750 kilovoltli tarmoqlar orqali mustahkam bog'lanadi va bir butun tizim yaratiladi. Prezidentimiz mutasaddilarga elektr energiyasi tizimini isloq qilish, qo'shni davlatlar bilan sohadagi hamkorlikni davom ettirish va rivojlantirish zarurligini ta'kidladi. Elektr energiyasi quvvatlarini oshirish hamda uni yetkazib berishni avtomatlashtirish bo'yicha qaror loyihasini tayyorlashga ko'rsatma berildi. Bundan asosiy maqsad elektr energiyasi tizimini barqaror qilib, xavfsizligini mustahkamlash, xalqimizni bu muhim manba bilan uzluksiz ta'minlashdir.